assalomu alaykum hurmatli talabalar e, bugun agrokimyo fanidan fosforli o'g'itlar mavzusini o'tamiz bu bo'yicha mavzu bo'yicha reja tuzib olganmiz fosforli o'g'itlar birinchi o'simliklar uchun fosforning ahamiyati ikkinchi tuproqdagi fosfor shakllari va miqdori uchinchi os fosforli o'g'itlar olinishi tarkibi xossalari va qo'llanilishi tayanch borlar fosfor atf fitin listin qandli fosfor fosfatlar fosforli o'g'itlar suvda eriydigan kam eriydigan erimaydigan fosforli o'g'itlar superfosfat adabiyotlar a to'rt a besh q besh q olti x bir x ikki foydalanilgan adabiyotlar ro'yxati darsliklar va qo'llanmalar xoliqulov e, uzoqov boboxo'jayev tuproqshunoslik toshkent 535-ші бет дәрсілік. Раупова, Мақсудов, Кам... Камилов, Намазов, Тұпырақшын Ташкент 2013-ші 5212 5-212-ші бет дәрсілік. Раупова, Камилов, Садиқова, Құчқарова, Тұпырақшын асылыптен әмәлі машуратлары Ташкент, Таштауы 2012-ші 532 5-32-ші Мұсай Басы, agrokimyo toshkent sharq matb aksiyadorlik kompaniyasi ikki ming birinchi yil sattorov j va boshqalar agrokimyo cho'lpon ikki ming o'n birinchi yil niyozaliyev rajabov va boshqalar agroximiyadan amaliy mashg'ulotlar mehnat bir ming to'qqiz yuz sakson to'qqizinchi yil oltinchi bir yuz o'n to'qqizinchi darslik endi bevosita mavzuga o'tadigan bo'lsak ma'lumki deyarli barcha tirik organizmlar uchun fosfor zarur hisoblanadi fosforsiz tirik hujayra mavjud bo'lishi mumkin emas hujayra yadrosining asosiy tarkibiy qismi nukleoprotidlar fosfor moddasini saqlaydi nukleoprotidlar nukleen kislotalarning oqsil bilan hosil qilgan murakkab birikmalaridir uning ikki turi mavjud rnk dnk nuklein kislotalar axborotni saqlaydigan tashiydigan oqsil sintezi to'g'risida ma'lumot beradigan birikmalardir nukleion kislotalar tarkibida yigirma foizga yaqin p ikki o besh hisobida fosfor uchraydi o'simlik organlarida uning miqdori turlichadir barg va poyalar nol bir bir foiz p ikki o besh saqlasa urug' changchisi hamda poya va ildiz uchlarida esa ancha ko'p uchraydi fosfor bundan tashqari fitin listin qandli fosfatlar kabi qator organik birikmalar tarkibida ham kiradi fitin olti atomli spirt inozit va olti molekula fosfor kislotasining efirsimon birikmasi bo'lib yigirma yetti yarim foiz fosfor saqlaydi urug' va vegetativ organlarda organlarda fosforli birikmalar ichida eng ko'p fitin uchraydi dukkakli va moyli ekinlar urug'larida bir ikki foiz donli ekinlar donida nol besh bir foiz fitin bor listin yog'simon fosfatlardir fosfitlar guruhida guruhiga mansub bo'lib asosan o'simlik urug'ida uchraydi listin tarkibida bir butun o'ttiz yetti foiz p ikki o 5 bor listin juda muhim biolo biologik ahamiyatga ega u fosfolipid membranalar tarkibiga kiradi hujayra plazmalemmasi o'tkazuvchanligini boshqaradi qandlarning qandlarning fosforli efirlari qandli fosfatlar nafas olishda oddiy uglevodlardan murakkab uglevodlar biosintezida fotosintez fosforni ko'p o'zlashtiradi o'zida zaxira hosil qiladi keyinchalik ushbu hosil bo'lgan zaxirani barcha organlar bo'yicha qayta taqsimlaydio'suv davri boshida fosfor yetishmasligini keyingi har oziqlantirish bilan o'rnini bosib bo'lmaydi bu holat ayniqsa g'o'za yetishtirishda yaqqol ye namoyon bo'ladi yirik ekinlarning urug'i makkajo'xori g'o'za urug' epidermisida ham fosfor zaxirasi tezda tugaydi bu davrda tuproqda harakatchan fosfor miqdori kam bo'lishi maysalarning o'sishdan ortda qolishiga fosfor yetishmasligi tashqi belgilari paydo bo'lishiga olib keladi o'zi chegitidagi fosfor zaxirasini o'n yigirma kun mobaynida to'liq o'zlashtirib bo'ladi makkajo'xori esa o'n to'rt kunda o'zlashtiradi fosfor o'simlik o'sish va rivojlanishi mobaynida asosan fosfor tovar qismida ko'p to'planadi bu jihat o'g'itlarni qo'llash tavsiyasiga o'z ahamiyatiga ega chunki ko'pchilik hollarda tovar mahsulot xo'jalik hududlaridan chetga olib ketilib fosfor balansida salbiy rol o'ynaydi bundan tashqari fosfor balansini hisobga olganda yem xashak ekinlari bilan xo'jalikdan chiqib ketgan fosfor miqdori o'g'itdan foydalanish koeffitsiyenti ham hisobga olinadi tuproqdagi fosfor shakllari va miqdori fosfor 1662 ming yili nemis aptekachisi grant tomonidan ochilgan keyinchalik bu element oqsillari barcha tirik organizmlar uchun zarur ekanligi aniqlangan fosforning tuproqdagi umumiy miqdori o'rtacha nol o'n ikki foiz yoki bir butun o'n tonnani tashkil etadi quruq yerlardagi fosfor zaxirasi uning ona jins tarkibidagi miqdoriga bog'liq haydaladigan va o'g'itlanadigan tuproqlarda bu holat o'zgacha bo'ladi tuproq eritmasi fosforning konsentratsiyasi bir litrda nol buttun o'ndanbr bir milligram atrofida bo'ladi magmatik otqindi jinslar tarkibida nol butun mingda foiz p 2 o 5 bo'lgani holda ulardan yemirilish natijasida hosil bo'lgan tuproq tarkibiga ko'pi bilan nol butun o'n to'rt atrofida fosfor bo'ladi tuproqda fosforli birikmalar organik va mineral shaklda uchraydi mineral fosfatlar miqdori ancha yuqori bo'ladi ularning tuproqlardagi miqdori tuproq tipiga mexanik tarkibiga sharoitlariga bog'liq ravishda o'zgarib boradi masalan pod, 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 pod pod kuchli podzollashgan qumoq tuproqlarda mineral fosfatlar yetmish uch foiz o'rta podzolalashganda oltmish to'qqiz kulrang o'rmon ellik olti kuchli qavatli qora tuproqlarda 65, besh kashtan tuproqlarda yetmish besh bo'z tuproqlarda sakson olti foizni tashkil etadi tuproq muhiti neytral sharoitda mineral fosfotlar asosan apatit shaklida nordon tuproqlarda temir alyuminiy fosfotlari shaklida zaxirada bo'ladi fosforning fosf yani, organik shakli gumus 0,8 2,5% o'ndan sakkiz ikki butun o'ndan besh foiz p ikkio besh va fitatlar tarkibida bo'ladi fitatlar tuproqdagi organik fosforning yarmidan ko'pini tashkil etadi organik fosfor turli mikroorganizmlar ta'sirida yemiriladi bir qism fosfor shu mikroblar tarkibida bo'ladi tuproqdagi bir valentli katonlarning fosfatli tuzlari tüz suvda yaxshi eriydi o'simliklar tomonidan yaxshi o'zlashtiriladi kalsiy va magniy fosfatlari ham xuddi shu xususiyatga ega kalsiy gidrofosfat va kalsiy fosfat suvdabirtuproqda bir milligram p ikki o besh bo'lsa nol yigirma santimetrlik haydov qatlamida uning umumiy miqdori uch kilogramni tashkil etadi g'alla ekinlari o'rtacha hosildorlikda gektaridan yigirma kilogram p ikki o besh texnik ekinlar esa bundan ham ko'proq oziqlantiriladi bundan ko'rinib turibdiki suvda eruvchan fosfor o'simlik o'simlikning talabini qondira olmaydi ammo o'simliklar nafaqat suvda eruvchan balki kuchsiz kislotalarda eruvchan fosfor birikmalarini ham o'zlashtira ola, oladi kuchsiz karbonat limon olma kislotalari kislotalarni o'simliklar ildizij ajratib əcərat, qisman tuproq fosfatlarini parchalaydi fosfat va gidrofosfat shaklidagi kalsiy va magniy tuzlarini o'simlik o'zlashtiradigan shaklga o'tkazadi ikki valentli asoslarning uch o'rinli fosforli tuzlarini o'simliklar o'zlashtirmaydi bundan lipin xantal grechexa mustasno ushbu ekinlarning xususiyati ildizdan ajraladigan kislota miqdori va tarkibida fosforga nisbatan kalsiyning ko'pligi bilan tushuntiriladi zamonaviy qarashlar bo'yicha tuproqda uch kalsiyli fosfat hosil bo'lishi uchun deyarli sharoit bo'lmaydi balki undan ham erish qiyin bo'lgan oktakalsiy fosfat kalsiy to'rt HPO4 3 uch ko'paytirilgan 3 h 2 o apatit nordon tuproqlar sharoitida stingit va varisit hosil bo'ladi alyuminiy va temir fosfatlari erishi uchun tuproq muhit reaksiyasi minimal ko'rsatkichi ikki butun o'ndan ikki uch butun o'ndan yetti uch kalsiyli va magniyli fosfatlar uchun esa olti 10 o'dan besh o'n bo'ladi bundan shunday xulosa qilish mumkinki kuchsiz nordon tuproqlar psh olti bo'lsa o'simliklarni fosfat bilan oziqlanishi uchun nisbatan qulay tuproq sharoiti hisoblanar ekan tuproqda organik fosfor kam bo'lgan sharoitda oson fosfatli birikmalar birmuncha kamayishi mumkin aniqlanishicha tarkibida nol ikki butun nol uch foizdan kam fosfor saqlaydigan moddalar minerallashuvi natijasida o'simlik uchun o'zlashtiruvchan fosfor to'laligicha mikroorganizmlar tomonidan singdiriladi o'simliklar oson o'zlashtiradigan birikmalar tuproqda juda kam o'simliklar oziqlanishi uchun eng maqbul fosforli birikmalar suvda eruvchi fosfatlar hisoblanadi ammo o'simliklarning fosfor bilan ta'minlanish darajasi haqida fikr yuritish uchun suvda eruvchi fosfatlar miqdori yetarli emas shu tufayli keyingi yillarda kuchsiz nordon e, so'rimdagi fosfor miqdori aniqlanadi bu so'rimda suvda eruvchan fosforga nisbatan o'simlik uchun zaxira bo'lgan birikmalarning ham bir qismi ajralib chiqadi tuproq tarkibidagi o'zlashtiriluvchan fosfor miqdorini laboratoriyada aniqlash asosida agrokimyoviy xaritanoma tuziladi va shu asosda o'g'itlashda tavsiyalar beriladi tabiatda fosfor saqlovchi minerallar juda ko'p uchraydi ammo ulardan apatit va fosforit fosforli o'g'it ishlab chiqarish uchun xom ashyo bo'lib hisoblanadi apatit tuproq hosil qiluvchi ona jins tarkibida dispers holda tarqalgan oldin otqindi jins hisoblanadi ammo uning konlari kam tarqalgan eng yirik apatit koni rossiya federatsiyasi kola yarim oralida. xibin tog'larida 1925 yil ochilgan bundan tashqari uning konlari braziliya ispaniya kanada aqsh shvetsiyada uchraydi fosforidlar uzoq yillar davomida hayvon skeletlari minerallashuvi kalsiy ta'sirida dengiz suvlarida de, fosforli birikmalarning cho'ktirilishi natijasida hosil bo'lgan cho'kindi jins hisoblanadi Uh, fosforit konlari yer yuzida keng tarqalgan bo'lsada uning sanoat ahamiyatiga ega bo'lganlari nisbatan ozdir fosforitning eng katta konlaridan janubiy qozog'iston qoratov fosforit koni hisoblanadi apatit kristal modda osfor fosforit amorf va kristal holda uchraydi shu tufayli fosforitni kimyoviy ishlov bermasdan turib o'g'it sifatida ishlatish mumkin apatit va fosforit kelib chiqishi turlicha bo'lishi bilan bir vaqtda bir biriga o'xshash jihatlari ham ko'p apatit emperik formulasi kalsiy besh qovuzchida p o to'rt qovuzdan tashqari uch f yoki qavus ichida kalsiy 3, p 4 to'rt qavusdan 2. ikki qavs yopilgan ko'paytirilgan kalsiy f ikki ftor ya'ni xom ashyo tarkibida ftor o'rniga xlor gidroksil birikkan holda ham uchrashi mumkin shu tufayli xlor apatit ftor apatit gidroksil apatit deb ataladi fosforitlar fosfat minerallaridan tashqari qum loyiqa kabi qo'shilmalar ham saqlaydi fosforitlar tabiatda ikki xil holda katta katta xarsang holida yoki plast shaklida uchraydi qoratovu fosforit qalinligi yetti metrgacha yetadigan plast holdagi kon hisoblanadi qoratovu fosforitlari sifat jihatidan ham boshqa xum ashyolardan ustun turadi yigirma to'qqiz butun olti 35 besh butun o'ndan olti foiz p ya'ni fosfor ikki ikki yarim foiz alyuminiy oksidi temir oksidi saqlaydi ammo qoratovuq fosforatlarini bitta kamchiligi magniy miqdorining yuqori bo'lishidadir bu uni qayta ishlashda xalaqit beradi dunyodagi eng qimmatli fosfor xomashyosi xibin apatiti hisoblanadi flotatsion usulida tozalangan xibin apatiti o'ttiz to'qqiz qirq foiz fosfor saqlaydi fosforli o'g'itlar olinishi tarkibi xossalari barcha fosforli o'g'itlar uch guruhga bo'linadi suvda eriydigan fosforli o'g'itlar suvda kam eriydigan kuchsiz kislotada eriydigan suvda erimaydigan kuchsiz kislotada ham kuchli kislotada eriydigan fosforli o'g'itlar hisoblanadi umuman olganda fosforli o'g'itlar haqida ma'lumotlar mana shu o'simliklarning asosan vegetativ organlariga juda ijobiy ta'sir etish xususiyatiga ega bundan tashqari fosforli o'g'itlar o'simliklarning e, o'sha fotosintez jarayonida ham juda yaxshi qatnashadi umuman fosforli o'g'itlar o'simliklarning hosilning ham mo'l ko'l ham sifatli bo'lishiga ijobiy ta'sir ko'rsatadigan deyarli barcha organizmlar faqat o'simliklarga emas barcha tirik organizmlar uchun juda zarur bo'lgan moddalardan biri hisoblanadi umuman olganda <coughs> fosforli o'g'itlar haqidagi to'liq ma'lumotlar mana shu qo'shimcha adabiyotlardan yana o'qib o'rganadigan bo'lsangiz ma'lumotlar juda ham ko'p o'sha ma'lumotlardan o'rganib bilimingizni oshirasiz degan umiddamiz e'tiboringiz uchun rahmat sog' salomat bo'linglar